xabar berganimizdek kecha prezidentimiz raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida muhandislik sohalarida kadrlar tayyorlash va oliy ta'lim muassasalari faoliyatini yanada takomillashtirish masalalari ko'rib chiqildi qayd etilganidek bugungi murakkab vaziyatda barcha davlatlar ichki resurslarga tayanib innovatsiyaga intilmoqda shu bois mamlakatimizda ham so'nggi yillarda ilm ta'lim va innovatsiyaga e'tibor tubdan o'zgardi tizimli islohotlar amalga oshirilyapti ammo shunday bo'lsa-da, barcha imkoniyatlarni faollashtirish uchun yanada ko'proq ishlarni amalga oshirish kerakligi texnika oliygohlarda yo'nalish va mutaxassisliklarni ishlab chiqaruvchilar talablariga moslashtirish zarurligi ta'kidlandi davlatimiz rahbari sohani rivojlantirish uchun yangi tashabbuslarni ilgari surdi ustuvor vazifalarni belgilab berdi bu yerda ko'tarilgan masalalar eng dolzarb masalalar mana shu respublikamizni kelajagi bilan bog'liq masellər qətəldim. Şiddətli rivajlanışda əlbəttə mühəndis kadrlara ehtiyac yaranmaqdadır. Manaşu ehtiyac indi qanday qarşılayın? Yetək mühəndislər qanday təyalaş kerak? deyən sual qoıldı və bir qatar hökumət bir dedimiz. Manaşu məsələlərinin həllərini də çap etdilər. Bunun nə səbəbi? Hazırkunda bizdə sifətli, juda ham yüksək səlahiyyətli mühəndisləri təyalaşın əlbəttə təlim jarayını ya'ni bularni o'qiyotgan fanlarga birinchi navbatda shu matematika fizika ximiya biologiya fanlariga e'tiborni kuchaytirish chunki bu fanlarni yaxshi o'qimasdan turib yaxshi muhandis tayyorlab bo'lmaydi ham albatta mana bizda yangi yangi korxonalar ochilyapti shu korxonalarda kafedra filiallarini tashkil qilish masalasi ko'tarildi hozirgi kunga bizni tayyorlayotgan kadrimiz mana shu korxonaga borib yangi zamonaviy texnologiya bilan tanishmas ekan albatta oliy ta'limni bitkazgandan keyin bu nimada ishlab ilmaydi shuning uchun hozirgi kunda mana shu dual ta'limni yo'lga qo'yish va yangi texnologiya bilan tanishib o'rganib borishi juda muhimligi alohida qayd qilib o'tildi xuddi shunday professor o'qituvchilarimizni malakasini oshirish bo'yicha yangi zamonaviy texnologiya bilan tanishtirish bo'yicha ham bir qator muammolar aytib o'tildi va ulari yechimlari ko'rsatib o'tildi albatta bizni olimlarimiz bizni professor o'qituvchilarimiz o'zlari yangi texnologiya bilan tanish bo'lmasa ekan bularni tayoa hamalbatta qadrda ham sifat bo'lmaydi shuning uchun o'zimizning olimlarni xorijiy tajribani o'rganishga keng yo'l ochish va albatta talabalarimizni shu yangi dasturlar asosida o'qitishni yo'lga qo'yish masalalari ko'rib utildi endi shu muhandislik ta'lim şey. bu fanlar rivojlansa shu fanlarni yaxshi o'qigan talaba albatta yaxshi muhandis bo'lib chiqadi respublikamizda yetuk muhandislar yetishib tayyorlanib chiqar ekan albatta bu respublikamizning iqtisodiyotini ko'tarishga bevosita ta'sir qiladi